Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, men xavfsiz kuzatib borayotganlar. Bugungi obzorimiz Yunusobod tumani Hasanboyda joylashgan 3-7 sotli yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 200 kvadrat metr maydon tashkil qiladi. 5 ta xonasi bor. Ko'cha tarafdan fasad qismi shunaqa ko'rinishga ega. Darvozagacha bo'lgan masofada bitta mashina sig'adiganlik joy bor. Joyda hovliga kirmamizni navesi tegida 3 ta katta mashina sig'ish uchun mo'ljallangan. İmoratga 2 ta eshik orqali kiriladi. Bittasi bu eshik va bittasi hovli tarafda. Hozir joylarini ham ko'rsatamiz. Darvoza xonani ko'rinishi. Hovli qismi uchun hojatxona, navesi tegida yozgi kuxniya va tapcham uchun ajratilgan joylari bor. Hovlining ko'rinishi katta hudud yashil maydon uchun ajratilgan. Hovli tarafda imoratning ko'rinishi. Imoratning tagida kichikroq podvoli bor. Yaxshi atafitilni tizimlar o'rnatilgan, Bosch firmasiga tegishli bo'lgan dux konturni katol bor va gazli boiler alohida. Endi imoratning ichiga kiramiz, xonalarni joylash tartibi bilan tanishtirib chiqaman. Remontlarni o'zingizlar ko'rasizlar. Imoratning ichiga kirib kelamiz. O'ng tarafda hol joylashgan. Hovli tarafda imoratga kirish uchun yana bitta eshik. Bu joyda oshxona, birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona yonida va imoratga kirganimizda chap tarafda 7 ga 5 razmerli katta zal joylashgan. Och rangli tanlangan, juda ham odamning ko'nglini ochadigan va nastroyeniyani ko'taradigan rangli. Bu joyda aytayotganimizdek, birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi va mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Yotoqxonaning ko'rinishi. Birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Bu joyda oshxona joylashgan. Kuxna garnitur texnikalar bilan jihozlangan oshxona Hofman firmasiga tegishli bo'lgan xolodilnik, Gudgo firmasiga tegishli bo'lgan mikrovalnovka va duxovkada joylashtirilgan. Birinchi qavatda oshxona, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona, umumiy yuvinish xonasi va zal bo'ldi. Endi imoratning ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. Imoratning ikkinchi qavatida 3 ta yotoqxona joylashgan. Mana shunaqa tartibda joylashgan yotoqxonalar. Ikkitasi o'ng tarafda, bittasi chap tarafda va to'g'rida ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Telefonu bolluk için ajratilgan. Razmeri bir xil, 4.5 ga 3.5. İkinci qavat için umumi yuvinish xonasini ko'rinishi. Va kattaroq yotoqxona, razmeri 5 ga 4. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona. Demak, ikkinchi qavatda 3 ta yotoqxona va umumiy yuvinish xonasi bo'ldi. Eslatib o'taman, birinchi qavatda oshxona, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona, zal, xol va birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi bo'ldi.
Demek bu ko'rsatgan uyimizda Yunusobod tumanida Hasanboyda joylashgan 3-7 sotli yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 200 kvadrat metr maydonni tashkil qiladi. Hamma kommunikatsiyalari o'tgan, kanalizatsiyalari bor. Bu uyga qiziqarganlar 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Narxini arizaga yozib qo'yamiz.